quyosh asta sekinligi bilan pasayib yaqinlasha boshlaydi. Yaqinlashadi, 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 1 kilometr yoki 1.5 kilometr masofa kelib to'xtaydi. Insonlarning kutishi 50 ming yilga teng masofada insonlar mana shunday badanlardan terlar oqqan holda turadilar. Issiq tufayli shunday bir ter chiqib turadi. Rasululloh sallam aytadilar, ulardan birini terlari to'pig'igacha turadi. Yana bittasini o'zidan chiqqan teri tizzasiga yetib turadi. Yana bittasini oqqan teri belgacha yetadi. Yana bittasini oqqan terisi ko'kragiga yetadi. Yana bittasini oqqan teri og'izigacha yetadi deydi. Yana bittasi o'zidan chiqqan terga botib cho'kib turadi deydi. Lekin o'lib qolmaydi. Lekin o'lib qolmaydi. O'lim tugagan, o'lim bir marta bo'lgan. Ularning mana shunday holatlari 50 ming yil davom etadi. To Alloh taolo uni jannati yoki do'zaxi ekanligini hukmini aytgunicha bular mana shunday terlarga botgan holatda turadilar. Assalomu alaykum aziz birodarlarim. Videoni keng tarqalishi uchun like bosishni unutmang. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam sababchi bo'lgan qilgan bilan barobardir deganlar. Inshaalloh bu sabab siz ham ajru savoblarga ega bo'lasiz. Vassalomu alaykum va barakatuh. Aziz birodarlar, aziz sahobatli insonlar, shu lolopamizga Allohdan bir sino kelib, jigar siroz, ya'ni jigar peresatga operatsiyasiga Hindistonga keldi. Hozirgi holati bolnitsada ozmos pul yetmay qoldi. Shu insonga Alloh yo'liga ehson qilaman degan birodarlarimiz, sahovatli insonlar bo'lsa, shu opamizga bir ko'pchiligi oson, shu opamizga ko'pchilik bilan billa ehson qilib, shu opamizni oyoqqa turgizib, oilasiga, bolalarini oldiga yetib olishga sababchi bo'lib qolishimizni o'zi Allohim nasib qilsin. Hammamiz bir-birimizga yordam. Alloh subhanahu va taolo odam alayhissalomni juma kunida yaratdi. Juma kunida jannatga kirgizdi, juma kunida jannatdan chiqardi va qiyomat kuni ham juma kunida sodir bo'ladi. Alloh taolo taqdir qilgan kunda, juma kuni kelgan paytda, Alloh taolo taqdir qilgan juma kuniga kelgan paytda Isrofil alayhissalomga og'ziga surni tutib, ko'zini arshga qaratib, diqqat qilib quloq solib turgan Isrofil alayhissalomga Alloh taolo ana shu surga nafxa urishlik deb buyuradi. Astagfirullah billah. Va nufiqa fis suri fasoiqa man fis samawati va man fil ardi illa man shaa Alloh. Thumma nufiqa fihi ukhra fa idahum qiyamun yanzurun. Sur chalindi-yu osmonlar va yerdagi bor jonzot o'ldi. Magar Alloh xohlagan zotlargina tirik qoldilar. So'ngra u ikkinchi bor chalindi-da banogoh ular, ya'ni barcha xaloyiq qayta tirildi. Qabrlaridan turib Allohning amriga ko'z tutdi. Ya'ni osmon yerdagi o'rtasidagi hamma o'ladi, faqat Alloh xohlaganlar tirik qoladi. Kimlar? Ulamo aytadi, bu ulug' farishtalar deydi ba'zilari, ba'zilari jannatdagi xurlar va abadiy g'ilmonlar. Qolgan hamma mahluqotlar vafot qiladi. Ma yanzuruna illa sayhatan wahidatan ta'khuduhum wa hum yahissimun fala yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un. Ular faqat birgina dahshatli qichqiriqni kutmoqdalar xolos. U ularni janjallashib turgan hollarida olib ketar, ya'ni halok qilar. Bas ular na biron vasiyat qilishga va na uylariga qaytishga qodir bo'lurlar. Bozorlarda, guzarlarda tolashib, savdo-sotiq qilib, birini ikkinchisi haqini yeb, dunyo bilan shunday bir ovora bo'lib turgan insonlarni yomonlarning ustiga qiyomat qoyim bo'ladi. Na vasiyat qilishga ulgaydi ular, na uyiga qaytib borishga ulgaydi ular. Bu ovoz to'satdan keladi. Hech kim hech narsa qilishga ulgurmay qoladi. Avvalgi bu ovoz sekinlik bilan boshlanadi. Keyin ko'tarilib boradi, keyin ko'tarilib boradi, butun koinotdagi mahluqotlarni halok qiladi. Uni avvaliga bitta odam eshitadi. U odam uyini devorlarini tuzatayotgan, devorni ustida ish qilayotgan odam bo'ladi. Birinchi bo'lib shu eshitadi, birinchi bo'lib yiqilgan qiyomatda surning ovozini eshitib bo'lgan kishi mana shu devorni ustida turgan kishi bo'ladi. Keyin ovoz ko'tariladi, ko'tariladi, butun koinot halok bo'ladi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar, qiyomat ikki kishi bir ko'ylakni savdolashib turganlarda qoyim bo'ladi. Ular hali savdolarni tugatib ham yoki bir-biridan ajramagan bo'ladi. Savdosining ustida qiyomat bo'ladi. Bir kishi o'zini hayvonini sutini sog'ib olib kelib ichishlik ulgurmasdan qiyomat qoyim bo'ladi. Bir kishi devorini tuzatib uni pardozlab ustiga suv quymatirib qiyomat bo'ladi. Bir kishi tayyorlagan taomini olib og'ziga somitirib qiyomat bo'ladi.
Ya'ni ovqatni pishirib kelib, olib yeyishlikgacha, luqmani tovoqdan olib og'ziga solishgacha qancha vaqt o'tadi? Mana shunday qisqa muddatda qichqirib tutadi, hammasi birdaniga halok bo'ladi. Avvaliga sekin-sekin boshlanadi ovoz, keyin birdaniga ko'tarilib ketadi. Shunda büyük bir ajoyib ishlar sodir bo'ladi. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun li yawmin azim, yawma yaqumun nasu li robbil alamin. Ular o'zlarining ulug' bir kunda barcha odamlar, butun olamlar Parvardigori huzurida tik turib hisob kitob beradigan qiyomat kunida qayta tirilguvchi ekanliklarini o'ylamaydilarmi? Birodarlar, birodi haqqini yeyganda, namozga beparvo bo'layotganda, ibodatdan beparvo bo'layotganda o'lib Allohning oldida turishlik esidan chiqib qolyapti odamlarda. Mo'min odamni boshqalardan farqi shundaki, g'aybga iymon keltiradi. Ya'ni o'lganimdan keyin javob berishim kerak deydi-da, juda ko'p ishlardan o'zini tiyadi. Boshqalardan farqi shunda. Ertaga hisob-kitobda borligi ishonadi u. Inna ha'ula'i yuhibbuna al-ajila va yazaruna wara'ahum yawman thaqila. Albatta u kofirlar naqd dunyoni suyurlar. Shu dunyoni yaxshi ko'radilar. Va ortidagi og'ir kunni, qiyomatni esa tark qiluvlar. Ya'ni u kun uchun biror bir amal qilishmaydi. Buguni bilan yashaydi. Ertasiga ular tayyorgarlik ko'rmaydi. Fazalika yawma idin yawmun asir alal kafirin g'ayru yasir. Chunki qachon qiyomat qoyim bo'lgan haqida xabar berib, burug'u chalinganida ana o'sha kun qiyin kundir, kofirlar uchun oson bo'lmagan kundir. Alloh taolodan qo'rqib mana shuni kelishiga tayyorgarlik ko'rishligimiz kerak bo'ladi. Birodarlar, bu dunyo hayoti chivinni qonatiga arzimaydi. Nabiy sollallohdan sahih hadislarda keladi, rasululloh aytadilar, agar bu dunyo deydi, ichidagi hamma narsasi bilan chivinni qonatishlik qadri bo'lganida, Alloh taolo bu dunyo hayotidan kofirlarga, ya'ni ne'matlaridan bitta qush suv ichganchalik miqdorchi ham bermasiz deydi. Ya'ni bu dunyo siz bilan men o'ylaganda qo'l zo'r narsa bo'lganida kofirga men bermasdim deydi Alloh taolo. Lekin qarab tursangiz, dunyoda Alloh kofirga ham mo'minga ham beryapti. Balki kofirlarga ko'proq berib qo'yadi. Arzimaydi bu dunyo fido bo'lishlikka. Ya ayyuhannas uttaqu robbakum inna zalzalatas saati shay'un azim. Ey insonlar, Parvardigoringizdan qo'rqingiz, zero qiyomat soati oldidagi zilzila ulug' dahshatli narsadir. Akalar 5 ball bo'pti deydi. G'ichir-g'ichir qilib ketsa, vallohu alam hech kimi puli uyi ko'zga ko'rinmasa kerak. G'isir-g'isir qilib kelganda odamni oyog'i ham ishlamay qoladi. U bor yo'q bir 3 ball, 4 ballik qimirlash bo'ladi. Endi qiyomati dahshati, qiyomati zilzilasi bu oson narsa bo'lmaydi. Alloh taolo buyuk narsa deb aytayapti. G'ichir-g'ichir bo'lib qolgan paytda nima olasiz? Pulingiz olasizmi? Nima olasiz? Joningiz olib tashqariga yugurasiz. Kiyimingizni ham qaramaysiz. Ya'ni mana shu yer qimirlash insonning yuragiga qanday bir qo'rquv bag'ishlaydi. Dunyoda o'zi qo'rquv soladi, lekin qiyomatda dahshati Alloh taolay aytadi, buyuk narsa deydi. Uni ko'rar kuningizda, ya'ni qiyomat kunida emizayotgan onalar emizib turgan bolasini unutar. Ha, dunyoda ena bolasiga yuguradi, beshigini ko'taradi, beshigini quchoqlaydi. Yer qimirlaganda bolasiga osiladi. Lekin qiyomat shunday dahshatki, emizib turgan bolasini tashlab yuboradi. Barcha homilador ayollar o'z homilasini tashlab yuborar. Odamlarni mast, alas holda ko'rursiz. Holbuki ular mast emas. Allohning azobi qattiqligidan, qo'rquvi buyukligidan aql qushlarini yo'qotib qo'yadi odamlar. Va la tahsabannalloha g'ofilan amma ya'maluz zolimun. Dunyoda sizga biroz zulm qilsa, haqingiz olib ketsa, haqingizni undira olmasdan, unga javob bera olmasdan ishingiz ezilib qoladi. Tuhmat bo'ladi. Ig'vo bo'ladi. Isbotlay olmaysiz, zulm ko'rasiz. Shunda mo'min odam nima qalbiga yarashlaydi, xotirjamlaydi. Oxirat boru deysiz. Chunki hech kim yo'q sizni talab qila oladigan. Kimga bormang, siz nohaq bo'lib turaverasiz. Adolat bormi deb o'radi odamlar? Bor adolat. Lekin adolatni faqat dunyoda bo'lishini kutayotgan odam adashadi. Alloh taolay aytayapti: "Ey Muhammad, siz hargiz Alloh zolim kimsalarni qilayotgan amalidan g'ofil deb o'ylamang. Qanday qilib bir fojir, bir fosiq yoki bir kofir peshanasini yerga qo'yib Subhana robbiyal a'lo deyotgan, yaxshi ko'rgan bandasini haqqini olib kelsa, Alloh taolo tashab qo'yadi deysizmi? Hayvonda haqqi qolmaydi-yu qiyomat kunida. Qanday qilib mo'minda haqqi qolsin, birodar?
innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar muhti'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilayhim tarfuhum wa fidatuhum hawa. Faqat Alloh ularning jazolarini ko'zlari dahshatdan qotib qoladigan qo'rqinchli qiyomat kuniga qoldirmoqda xolos. Sabr qilib turinglar, olasizlar haqqingizni. Aksincha, dunyoda yeb ketganiga xafa bo'lish emas, xursand bo'lish kerak mo'min. Chunki nariyada ko'paytirib olaman. Chunki Alloh taolo qiyomatda bir bandani dozoqqa kirgizib azoblasa, Allohni haqqini yeganligi uchun azoblaydi. Gunohlarni qilganligi uchun Alloh Karim, Alloh Karim kechiradi, chiq deydi. Kel jannatga dedi, men kechdim haqqimni. Jannatda eshigini oldiga borganda, lekin mana u odamlarda senda haqqi bor. Shular rozi qilib oldi. Ana shu kunda asqatadi shu haqlarimiz. Shuning uchun haqqingiz yetib ketgan bo'lsa, usta bo'lsangiz, ishlatib haqqingizni bermagan bo'lsa, arzimagan bahona topib. Yoki bermasdan cho'zib yurgan bo'lsa, ko'p ham siqilib boravermang. Agar bu koinotni, hayotning ikkinchi qismiga ishonadigan bo'lsangiz. Qarasang, yiyapti, haqqidan qo'rqmayapti hech kimi, zulmni qilyapti, ishib semirib chiroyli yashayapti. Ha, sizdan bitta xatolik o'tib qolsa, tesh chiqyapti bir etingizdan. O'zi kecha o'zalik savdoda bir 50 so'm oshib ketdi, indamay yeb qo'yardim-da, bugun yomon chiqdi. 50 so'm o'tib ketsa, tesh chiqyapti bir etingizdan. Endi 50 millionlar bevorayotgan bo'lsa, tesh chiqmayotgan bo'lsa, birodarlar, xotirjam bo'laylik. Alloh taolo odil zot. Ularni qiyomat kuniga olib qo'yapti, deyapti. U kuni ular boshlarini osmonga ko'targan hollarida chaqirilgan hisob kitob uchun chaqirilgan tomonga chopurlar, ko'zlari o'zlariga qaytmaydi. Ya'ni qo'rquv shunaqa bo'ladiki, ko'zi qatib qoladi odamni. Hamda dillari dahshatdan bombosh bo'lib qoladi. Bizni ham dilimiz dahshatdan bombosh bo'lib qoladi, yer qimillaganda. Ush holatingizni eslang-da, kimligingiz, nimaligingiz, familiyangiz, nech pulingiz borligi, qanaqa mashinangiz borligi, qaysi ko'chada turganingiz nechta esingizga kelmaydi. Mana shu dahshatdan yuragingiz bo'shab qolishi bo'ladi. Lekin hali yer qimillash to'xtagandan keyin o'zingizga kelasiz. Chiqib ketaveribmiz-a qara, hamma tashab. Takayfa tattaquna in kafartum yawman yaj'alul wildana shiba. As-sama'u munfatirun bih kana wa'duhu maf'ula. Bas, agar sizlar kofir bo'lsangizlar, o'z dahshati bilan bolalarining sochlarini oqartirib, chollarga aylantirib qo'yadigan kunning azobidan qanday saqlanursizlar? Qiyomat shunday dahshatki, aql qushi joyida katta kishini emas, yurgaydagi chaqaloqni qaratib, sochlarini oqartirib, yuzlarini burishtirib, yurgaydagi cholga aylantirib tashlaydi. Vaholanki bu aql yetadigan banda emas bu. Bu hali go'dak bu, aqli yo'q buni. Lekin dahshat mana shunday qarilikka solib yuboradi ularni. U dahshatli kun sababli osmon ham yer ham yorilguchidir. Allohning va'dasi amalga oshguchidir. E'tibor berayotgan bo'lsanglar, naq oyat o'qiyapmiz. Isrofilni bor yo'g'i bir marta dam urib qo'yishligi koinot nizomini buzib, hamma yer ostini ustun ketyapti. Bu bitta mahluq. Endi Xoliq o'zi qanday qudrat egasi ekan? Bu bitta farishta xolos. Bir marta pufroq qo'yganligiga dunyo ostini ustun bo'lib ketayotganda buyuk qudrat egasi bo'lgan Alloh o'zi qanaqa qudrati bor ekan? Biz mana shunday Allohning bandalarimiz birodarlar. Ana shunday Allohning ibodatxonasiga kelib peshonamizni yerga qo'yib turibmiz. Parvardigor, biz seni qullaringmiz. Sen bizni Robbimizsan deb turibmiz. Mana shu uchun Alloh yaxshi ko'radi siz bilan bizni. Fa iza nufiha fi suri nafhatun wahida va humilatil ardu wal jibalu fadukkata dakkatan wahida fa yawma idin waqatil waqiya va shaqqatis samaa'u fa hiya yawma idin wahiya. Bas qachon sur bir chalinganida va tog'u yerlar, yeru tog'lar o'z joylaridan ko'tarilib, bir-birlari bilan urib chalparchin bo'lganida, ana o'sha kunda voqea bo'lar, ya'ni qiyomat sodir bo'lar va osmon yorilar. Tog' yer titilib, bir-biri bilan to'qnashadi. Kalla iza dukkatil ardu dakkan dakka. Yo'q, bunday kirdikorlaringizni qaytingiz. Qachon yer zilzilaga tushib barcha narsa chirparchin qilinganida. Yawma tarjuful ardu wal jibalu fakanatil jibalu katiban mahila. U kunda yer va tog'lar titroqqa tushar va u tog'lar to'kilib turguvchi qum tepalarga aylanib qolar. Mana shu tog'lar qum bo'lib ketadi, deyapti Alloh taolo. Va takunul jibalu kal ahnil manfush. Mana shu buyuk tog'lar titilgan jundek osmonda uchib yuradi. Bu qanaqa shamol bo'ladi? Qanaqa kun bo'ladiki, o'rnidan qimirlatishlikka biz qodir bo'lmagan shunday bir og'ir tog'lar
titilgan jundek uchib yuradigan bo'lsa. Va izal biharu sujjirat. Dengizlar tandir kabi qizitilganda va suv o'rniga olov bilan to'lganida. Dengizning suvlari qaynab olovni o'rnida turgandek bo'ladi. Va izas samaa fatarat. Osmon yorilganda, yoriladigan narsa yo'q osmonda. U yoriladigan narsa ular qattiq narsa bo'ladi. Sinodigan yoki yirtiladigan narsa. Osmonni qo'l bilan ushlab bo'lmaydi, lekin mana shu osmonda Alloh taolo yoriladi, yirtiladi deb aytadi. Fa iza shaqqatis samaa fa kanat wardatan kaddihan. Endi qachon qiyomat qoyim bo'lgach, osmon yorilib, jahannam haroratidan qizib ketgan teri kabi qizarib qolganida. Osmon qizarib ketadi issiqdan. Osmon yorilib, rangi xuddi tutundek oq, qizil, sariq boshqa ranglarga kiradi, uslanib. Osmondagi yulduzlar larzaga kelib, yerga qulay boshlaydi. Dengizlar ularni tushishdan yorilib, qirg'oqlardan toshib ketadi. Va idan nujumun kadarot, yulduzlar ham o'z falaklarida to'kilganida. Qiyomat kunida oy bilan quyosh bir yerga keltiriladi. La uqsimu bi yawmil qiyama va la uqsimu bin nafsil lawama ayahsabul insanu allan najma idoma bala qodirina ala an nusawiya banana. Mushriklar qiyomat bor desa, oxirat bor desa, aytishardiki, ha bu chirib yo'q bo'lib ketsak, qanday qilib bu chirib turib olib ketgan jasadimizni yana Alloh tiriltiradi desa, Alloh aytibdiki, men qiyomat kuniga qasam ichurman va men malomatgo'y nafsga qasam ichurmanki, hech shak shubhasiz qayta tirilib hisob kitob qilinursizlar. Inson biz uni chirib tuproqqa alinib ketgan suyaklarini hargiz to'play olmas deb gumon qilurmi? Yo'q. Biz uning barmoqlarini ham tikilab joyiga keltirishga qodir bo'lgan zotmiz. Mana ko'p aytganmiz. Kriminalistika fan rivojlanganda insonning barmog'ini izi boshqa insonning barmog'iga o'xshamas ekan. Lekin 1400 yil burun Qur'oni Karimda Alloh taolo barmog'ingni uchigacha to'lab qo'yaman deyapti. Bu Qur'ondagi ilmiy mo'jizaga dalolat qilardi. Ikkita insonning barmog'ini izi emas, monavi barmog'ini mana barmog'iga iz o'xshamaydi. Endi tasavvur qiling, nechta xil variant, nechta xil kombinatsiya bor. Hozir yashab turgan 7 milliard odamni 2 ga ko'paytiringda, ana shu barmoqlardagi chiziqni kombinatsiyasini chiqarib ko'ring, matematikani tushunsiz. Va odam alayhissalomdan beri qancha odam kelib ketdi? Qiyomatgacha qancha kelib ketadi? Bu kombinatsiya takrorlanarmikin? Balki inson oldida kelgusi hayotda ham fisq fujur, gunoh amallarni qilmoqni istab, qiyomat qachon o'zi deb qolar. Bas, ko'rgan dahshatlaridan ko'z qamashib, osmondagi oy ham tutilgan holda, quyosh va oy birlashtirilgan vaqtda, ana o'sha kunda u inson u balo ofatlardan qayerga qochib qutulish mumkin deb qolar. Oy bilan quyosh to'qnashadi. Mana fizikani o'qisak yoki bir boshqa bir fan aniq o'qiyotgan bo'lsak fanlarni mana shu yer shari aylanishligida agar bir sekund sekinlab qolsa, quyosh tushgan joy kuyib ketadi deydi. Quyosh tushmagan joy muzlab ketadi deydi. Bir sekund. Endi agar bir sekund tezlab ketsa, yerda betdagi hamma narsa ko'tarilib ketadi deydi. Sekundiga, millimetriga, mikroniga hisob kitob qo'yilgan mana shu dunyo qiyomat qoyim bo'lganda o'zini nizomidan buzilib chiqib ketadi. Jabbor Xoliq kelib osmon yerni o'zining qo'li bilan ushlaydi. Wa ma qadarullohu haqqo qadrihi wal ardu jami'an qabzatuhu yawmal qiyama was samawati matwiyatun bi yaminihi. Ular Allohni to'g'ri taniy olmadilar. Butun yer qiyomat kunida uning qabzasi changalidadir. Osmonlar esa uning qudrat qo'liga yig'ilgandir. U zot ularning shirklaridan pok va yuksakdir. Biz uni arzimagan bir qismimiz. Mana shu koinot, 7 qavat osmon, osmondagi galaktika degan bo'lsak, bizi galaktikamiz hech narsa emas. Lekin qanchalik katta. Shularning hammasi butun koinot Alloh taolaning changalida bo'ladi deb aytilyapti. Alloh taolaning qudrati, Alloh taolaning azamati qanchalik buyuk. Yawma natvis samaa katayyis sijillil kutub kama bada'na awwala khalqin nu'idu. Va'dan alayna inna kunna fa'ilin. Alloh taolo nima yo'xshatyapti osmonni? Diqqat qilib turinglar. Palosni yig'ishtirib yumaloq qilib qo'yamiz, tikka qilib qo'yamiz. Yig'ishtirib qo'ydik deymiz. U kunda biz osmonni
osmonni ham xuddi maktub yozilgan sahifani o'ragan yangliq o'rab birinchi marta qanday yaratgan bo'lsak, o'sh holga qaytaramiz. Bu bizning zimmamizdagi va'dadir. Albatta biz shunday qilgan tushibmiz. Osmonda Alloh taolo shuni yig'ishtirib olib qo'yadi, deyapti. Qayerga olib qo'yadi? Osmonda olib qo'ysa nima qoladi u yerda? Nizom buziladi. Osmon va yerdagi hamma o'ladi. Kullu man alayha fan va yabqa vajhu robbika zul jalali val ikrom. Yer yuzidagi barcha jonzot fonidir. Buyuklik va karam sohibi bo'lgan Parvardigoringizning yuzi o'zingina mangu boqiy qolur. Jamiyki tiriklar o'ladi. Faqatgina haqiqiy hay bo'lgan Alloh tirik bo'ladi. Bu vayron bo'lgan, ostin ustun bo'lgan koinotga qarab Alloh taolo nido qiladi. Dunyoda tog'iylar bor. Haddan oshgan zolimlar bor. Mutakabbirlar bor, jabborlar bor. Gapi ikki qilmaydigan amaldorlar, podshohlar bor. Polvonlar bor, boylar bor. Yer yuziga hukmronlikda da'vo qilganlar bor. Mana shu kunda ular qayerda bo'ladi? Mana shunday dunyo ostin ustun bo'lib turgan paytda Alloh taolo butun dunyoni o'zini qabzasiga, koinot shuni ushlagan holda aytadiki, Buxoriy va Muslim rivoyat qilinadi. Osmonni Alloh ushlaydi, dedi Rasululloh. So'ngra yerni podshohlari qani? Mutakabbirlar qani? Jabborlar qani deb so'raydi. Hech kim javob bermaydi. Boshqa rivoyatda men podshohman, men jabborman, men mutakabbirman. Jabborlar qani? Mutakabbirlar qani? Jabborlar qani? Mutakabbirlar qani deydi. Limanil mulkul yawm. Bugun mulk kimniki deydi Alloh taolo. Hech kim javob bermaydi. Chunki hech kim qolmagan. O'zi javob beradi. Lillahil vahidil qahhar. Yagona qahhor bo'lgan zotning mulki. Insonlar Allohni to'g'ri taniy olmadilar. Odamlarga kibr qilayotganlar qayda qoladi shu kunda? Odamlarda taqdirni osonlik bilan hal qilib qo'yayotganlar qayda qoladi? Haddidan oshgan zolimlar qayerda qoladi? Mutakabbir podshohlar qayerda qoladi? Ey odam bolasi, nimaga takabbur qilasan? Nimaga kibr qilasan? Kimsan? Takabburlik qilgani kimsan? Axir asling najosat, qorning to'la najosat, qabrga kirganda to'la najosat bo'lsang. Axir sen siydi yo'lidan bir marta u yoqqa, bir marta qabrga bu yoqqa yurgan bo'lsang, qo'lingda na bir o'zingni tiriltirish yoki o'ldirish qo'lingda bo'lmasa, nimaga kirilasan? Insonni ya yo'qol inson, mag'orraka bi robbikal karim. Ey inson bolasi, karim bo'lgan Parvardigoringa ibodat qilishingdan seni nima g'ururlantirib qo'ydi? Nimaga ishonyapsan? Nimaga ishonyapsan? Dunyoni menman degan podshohlaridan Namrud ana uhyi va umid. Ibrohim alayhissalom Alloh o'ldirib tiltiradi desa, men ham o'ldirib tiltiraman dedi. Bor ikkita mahbus topib kelidi. Ikkalasi o'limga hukm qilingan edi. Mononi dedi, o'ldiringlar, mononi qo'yib yuboringlar. Mana men tiriltirib o'ldirdim dedi. Alloh tiriltirishi, o'ldirishi bilan bunikini farqi bor. Shu Namrudni Alloh taolo birodarlar bir chivin bilan halok qildi. Mana shu mutakabbirni shunday xor qildiki, rivoyatlarda shu chivin burniga kirib ketdi. Yana cho'loq bo'ladi o chivin. Chivin qimirlagan paytda oyoq kiyimlar bilan boshiga urishganida shunda chivin to'xtar ekan, shunda orom olar ekan. Alloh xor qilgani ko'rinki, xudolikni da'vo qilayotgan eng qudratli bo'lgan podshohni boshiga kirgan, burniga kirgan chivin boshiga oyoq kiyim bilan urishga sabab bo'lyapti. Alloh taolo xor qildi. Inson kibr qilishiga zarracha haqqi yo'q. Qalbida zarracha kibr bor odam jannatga kirmaydi. Walahul kibriyau fis samawati wal ard va huwa al azizul hakim. Osmonlar va yerdagi barcha buyuklik yolg'iz unikidir. U qudrat va hikmat sohibidir. Rasululloh mana shu oyatni o'qib turib aytadilar. Alloh o'zini o'lab, men podshohman, men jabborman, men mutakabbirman, men azizman, men karimman. Payg'ambarimiz shu so'zlar aytganda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam turgan minbar titradi deydi. Ya'ni bu mashhadda dahshatliligidan, Alloh taolaning sifatlagiligidan, bu holati ulug'ligidan payg'ambarimiz bergan mana shunday bir so'zlariga payg'ambarimiz minbari titradi. Payg'ambarimiz yiqilib tushamikan deb qo'rqib ketdim deydi. Abdulloh ibn Umar. Abu Hurayra rivoyat qilinadi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytilar, insonlar mana shunday vayron bo'lgan holatda yerlar yorilgan, dengizlar qayrab tugagan, yulduzlar to'kilgan, osmon sidirlab tashalgan, tog'lar jundek uchib yurgan holatda payg'ambarimiz aytadi, shu holatda mahluqotlar 40 qoladi dedi. Abu Hurayradan, ya Abu Hurayra 40 kunmi deydi? Dedi, abayt. Unaqa emas dedi.
40 oymi dedi. Abi aytdi. Unaqa emas dedi. 40 yilmi dedi. Unaqa emas dedi. Bu 40 yilmi, kunmi, oymi, ming yillikmi Alloh taoloning o'ziga yana ma'lum bo'ladi. Birinchi nafqa cholingandan ikkinchi nafqagacha bo'lgan muddat Alloh bilgan 40. Va nufiqa fis-suri fasoiqa man fis-samawati va man fil-ard illa man sha'a Alloh thumma nufiqa fihi ukhra fa idza hum qiyamun yanzurun. Sur chalindi-yu osmonlar va yerdagi bor jonzot o'ldi. Faqat Alloh xohlagan zotlargina tirik qoldilar. So'ngra u ikkinchi bor chalindi-da danogoh ular, ya'ni barcha xaloyiq qayta tirildi. Qabrlaridan turib Allohning amriga ko'z tutdilar. Inshaalloh ertaga bo'ladigan suhbatimizda surni ikkinchi marta chalish haqida suhbat olib boramiz. Insonlar qabrlardan chiqib qanday qilib unib o'tishliklari va mahshargohga qarab yurib borishlarini aytamiz. Aqulu qawli hada va astag'firullohu lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Assolatu vassalomu ala Muhammadin va ala alihi va ashabihi ajmain. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Alloh taolo o'zi bilgan 40 o'tgach sahobalar Ibn Abu Hurayra radhiyallohu anhudan 40 kunmi, oymi, yilmi deb so'raganida unday emas dedi. Ya'ni bu 40 insonlar vafot qilganlardan keyin bo'ladigan 40 oymi, yilmi, kunmi Alloh subhanahu va taoloning o'ziga yana ma'lum. Mana shu 40 o'tgach Alloh subhanahu va taolo Isrofilni tiriltiradi hamda unga surni ikkinchi marta tufoshlikka amr beradi. Ma yanzuruna illa sayhatan wahidatan ta'khuduhum wa hum yahissimun fala yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un wa nufiqa fis-suri fa idahum min al-ajdathi ila rabbihim yansilun qalu ya waylana man ba'athana min marqadina hadha ma wa'ada ar-rahmanu wa sadaqa al-mursalun in kanat illa sayhatan wahida fa idahum jami'un ladayna muhdharun. Ular faqat birgina dahshatli qichqiriqni kutmoqdalar xolos. U ularni o'limdan mutlaqo bexabar hollarida, ko'cha-ko'y va bozorlarda bir-birlari bilan janjallashib turganlarida olib ketar. Bas ular na biron nasihat qilishga va na uylariga qaytishga qodir bo'lurlar. Qiyomat soati kelib, farishta Isrofilning suri chalinishi bilan banogoh ular qabrlardan Parvardigorlari huzuriga hisob kitob uchun sug'urilib chiqurlar. Ikkinchi Isrofilning nafasidan keyin qabrdan chiqar ekan ular o'zlariga o'zlari aytadi. Ular: "Ey, bizlarga o'lim bo'lsin. Kim bizlarni yotgan joyimizdan, qabrlarimizdan turg'azdi?" deganlarida ularga aytilur: "Mana shu Rahmon va'da qilgan va payg'ambarlar rost so'zlagan narsa qiyomatdir. Faqatgina bir dahshatli qichqiriq bo'lar u, banogoh ularning barchalari bizning dargohimizda hozir qilinguchidirlar." Inson o'lib ikkinchi marta tirilishligi mana shu ikkinchi nafadan keyin sodir bo'ladi. Ular qabrlardan chiqar ekan dunyoda qancha turganligi haqida bir-biri bilan so'roq-savol qilishadi. Ta'rujul malaikatu var-ruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50 alf sana. Fasbir sabran jamila innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Farishtalar va ruh miqdori uzunligi 50 ming yil bo'lgan bir kunda, ya'ni qiyomat kunida u zotning huzuriga ko'tarilur. Bas, ey Muhammad alayhisalom, kofirlarning azor aziyatlariga chiroyli sabr faqat bilan sabr qiling. Chunki ular qiyomat kunini uzoq deb bilurlar, biz esa uni yaqinligini bilurmiz. Qiyomatni bir kuni 50 ming yilga barobar deyilyapti. Inson qancha yashaydi? 50 yil yashaydi, 60 yil yashaydi, bari 100 yil yashaydi. 50 ming yildan oldida buni qanday bir muddat? Qabrdan chiqarkan ular qancha turgan haqida bir o'ylanib qoladilar. Va yawma yahshuruhum ka'allam yalbathu illa sa'ata minan nahar. Ularni Alloh, ya'ni mushriklarni hisob kitob qilish uchun to'playadigan kunda ular bu dunyoda go'yoki kunduzi bir soatgina turgandek, yashagandek bir-birlarini tanirlar. Ya'ni qancha turdinglar desa, bir kun yoki bir yarim kun deydi. Kannahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan aw duhaha. Ular u qiyomatni ko'radigan kunda bu dunyoda go'yo bir peshindan so'ng yoki choshgoh paytida turgandek
bir kun ham yashamaganday bo'lib qoladilar. Agar u kun emas, mana hozirgi kunimiz haqida fikr qilsak, mashada kim bo'lishdan qat'i nazar, nechiga kirgan bo'lishdan qat'i nazar, ozgina mulohaza qilsa, bir kun yashaganga o'xshamaydi. O'ylab ko'ringlar, 60 ga kirgan ham shunday deydi, bir uxlab turgan deyman deydi. 15 ga kirgan ham shundaqa. Insonning o'tgan umri bir kunga ham arzimay qoladi. Qiyomat kunida mana shu narsani yaqqol ko'rib qoladi. Nahnu a'lamu bima yaqulun iz yaqulu amsaluhum tariqatan illa bistum illa yawma. Biz ularning aytadigan so'zlarini juda yaxshi bilamiz. Ularning eng to'g'ri yo'l tutgan donolari bir kungidan turdilar deydi. Biz hozir nima haqida gaplashyapmiz? Go'rdan insonlar ikkinchi marta tirilib chiqar ekan, sur ikkinchi marta cholinganda chiqib turib, ular nimalar haqida bas qilishligi, nimalar haqida so'rash haqida gaplashyapmiz. Qabrdan chiqib qancha turdik dunyoda deydi. Desa bir kun yoki bir yarim kun deydi. Yoki bir soat deydi. Vaholanki 60 yil, 600 yil ehtimol 1000 yillab yashagan odamlar bo'ladi. Dunyo hayoti ozgina. Ad-dunyo sa'a faj'alha ta'at. Dunyo bir soatlik hayot deydi. Bir soatlik hayot. Mana shu bir soatni to'atga, ibodatga aylantiringlar. Ya'ni bir soat qiyinchilik, keyin yaxshi bo'lib ketadi desa, bir soat sabr qiladi. Ozgina sabr qilib o'tib ketadi deydi, sabr qilinadi. Bu dunyo ham mana shu bir soatlik mashaqqat. Bir soat sabr qilsa o'tib ketadi dunyo. Qala kam labistum fil ardi adada sinin. Qalu labisna yawman aw ba'da yawm fas'alil adin. Ular aytdilar. Yerda qancha yil turdinglar dedi Alloh. Ular javob berib aytishdiki, bir kun yo yarim kun. Sanab turguvchi farishtalaringdan so'ra. Alloh dedi, agar sizlar biladigan bo'lsangizlar, dunyoda juda oz turdingiz. Ya'ni sizlar abadiy deb o'ylagan hayot aslida juda oz narsa edi. Yoki sizlarning gumoningizcha, afa hasibtum annama xaloqnakum abatan, Alloh so'rayapti bizdan. Yoki sizlarning gumoningizcha, biz sizlarni behuda, ya'ni dunyoda sizlarga biror vazifa bermasdan, oxirat hisob-kitob qilinmaydigan qilib yaratdik-ku, sizlar bizning huzurimizga qaytarilmaysizlarmi? Undoq emas. Bekarga keldinglarmi dunyoga deyapti. Dunyo abas, o'yin kulgi, bekarchilik emas. Allohga qasam, albatta bir kun qaytarilamiz. Allohga qasam, albatta bir kun o'lamiz, bir kun ko'milib yerdan qaytib albatta chiqamiz. Ikkinchi nafqa bilan yer yoriladi. Insonlar yerdan xuddi o'simliklar o'sib chiqqandek chiqishni boshlaydi. Birinchi bo'lib qabri yoriladigan kishi Nabiy sallallohu alayhi vasallam bo'ladi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar, qiyomat kuni odam farzandlarining sayyidi men bo'laman. Birinchi bo'lib mening qabrim yoriladi. Birinchi bo'lib shafoat qiluvchi va shafoati qabul qilinuvchi men bo'laman. Insonlarni mana shu osmoni yer titilib yo'q bo'lib ketganidan keyin, yer tekis holatga keltirilgandan keyin qanday qaytadan chiqishligi haqida Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan hadislarda, kitobda nohayotda bir ajib, daqiq vosf keltirilgan. Alloh taolo insonlarni qiyomat kunida yerdan chiqib kelishligini nimaga o'xshatadi? Wa huwa allazi yursilu riyaha bushran bayna yaday rahmati hatta idza aqallat sahaban thiqalan suqnahu li baladin mayyit. U shunday zotki o'z rahmatini, ya'ni yomg'irini oldidan xushxabar qilib shabonni yuboradi. Qachonki ular vazmin bulutlarni ko'tarib kelgach, biz uni, ya'ni bulutni chanqoq o'lik shaharga yog'dirurmiz. Bas unga suv yomg'ir yog'dirib, uning yordamida har turli mevalar chiqarurmiz. Demak, o'li yerga Alloh taolo yomg'irni oborib yog'dirib, ko'katlarni chiqargandek, o'liklarni ham o'z joylarida mana shunday chiqarurmiz. Shoyat eslatma, ibrat olsangizlar. O'lib yotgan yerga yomg'ir yog'adi, ertasi kuni kelsiz, ko'karib bir narsa chiqqan bo'ladi. Xuddi shunga o'xshagandek, insonlar qirilib yo'q bo'lib ketgan mahshargohga, tekis bo'lib qolgan mahshargohga Alloh taolo shunday bir yomg'ir yog'diradi. Insonlar ko'katlar o'sib chiqqandek o'sib chiqadi. Imom Buxoriy va Muslim keltirgan hadislarda Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytadilar. Ikki nafha orasida 40 bor. So'ngra osmondan suv tushiriladi. O'liklar xuddi ko'katlar o'sgandek, ungandek unib o'sadilar. Insonni jasadida bitta bir a'zo bor. Shu a'zo yo'q bo'lmaydi. Insonni suyaklari, go'shtlari yoki boshqa a'zolari hammasi chirib yo'qolib ketishi hech kimga sir emas. Lekin bitta a'zo borki, bu hech qachon yo'q bo'lmaydi.
Bu Arap tilida ujubuz zanab deyiladi. İnsanın umurt qopog'onasini oxirida kichkinagina shunday bir suvey bo'ladi, Arap tilida ujubuz zanab deyiladi. Mana shu narsa hozirgi kundagi fanni aniqlashga qaraganda kuydirib ham bo'lmas ekan uni. Parchalab ham bo'lmas ekan, yo'q bo'lmas ekan. Agar o'xshashi mumkin bo'lsa, o'sha bir ko'katni urug'i deb qo'yavering. İmam Müslim rivoyat qilgan sahih hadisdan Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytadilar, insonda bir suyak bor. Uni hech qachon yer yeb tugata olmaydi. Shu suyagidan insonni qayta tarkib topadi. Sahobalar, ya Rasululloh, u qaysi suyak deb so'raganlarida ujubud zanab deb javob berdilar. Osmondan suv yog'ganida yer yorilib, ana shu kas uch suyakdan insonlar yana qattatdan tilib chiqib keladilar. Yawma yakhrujuna min al-ajdathi siran ka'annahum ila nusubin yufidun. Xoshiyatan absaruhum tarhaquhum zilla zalika al-yawmul ladzi kanu yu'adun. U kunda, qiyomat kunida ular go'yo o'zlari sig'inadigan butlarga qarab chopishayotgandek shoshilgan, ko'zlari quyi egilgan, xorlik ularni o'rab egallab olgan hollarida qabrlaridan chiqib kelurlar. Ya'ni rosakan payg'ambar aytgan narsa. Qur'onda aytilgan narsa rosakan. Hisob kitob bo'lsa ekan, endi chiqqandan keyin bildi, endi nima qiladi? Endi bo'ynini egib, ko'zini yerga qaratib, xor bo'lgan holda keladi. Mana shu hayot va dunyoda ularga va'da qilingan qiyomat kunidir. Kofir, munofiq, fosiqlar xorlangan holda tirilib chiqadilar. Fatawalla anhum yawma yad'u'd-da'i ila shay'in nukur. Ey Muhammad, siz ulardan yuz o'giring. Chorlaguvchi Isrofil farishta notanish bo'lgan bir narsaga, ya'ni qiyomatdagi kofirlar uchun dahshatli hisob-kitobga chorlaydigan kunda ular, ya'ni kofirlar ko'zlari qo'rquvdan quyiga boqqan hollarda go'yo yoyilgan chigitka kabi qabrlardan chiqib kelurlar. Insonlarni qabrlardan chiqib kelishigini ko'pligi chigitkalarga o'xshatyapti Alloh taolo. Saranja deb qo'yadi mana. Ba'zi mamlakatlarda chigitka bosganligini televizorda ko'rib qolamiz. Osmonni to'ldirib keladi. Agar biror bir ekin-tikin maydoniga kiradigan bo'lsa, ko'pligidan ekinni yeb halok qilishadi. Insonlar qabrlaridan go'yo dunyoda bosib ketgan chigitkalardek to'planib kelishadi. Bu uzoq zamonlardan beri kofirlar ishonmagan, munkirlar inkor qilgan haq narsa edi. Man yuhyil izoma va hiya ramim. Qul yuhyihal ladzi anshaha awwal marra va huwa bikulli xalqin alim. Utba ibn Rabiya Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam inson o'lib, suyaklari chirib yo'q bo'lib ketgandan keyin qayta tiriladi desa, o'lib, suyagini hatto bir yumshab, eskib ketgan odamni suyagini olib, qo'li bilan ezib uqalab, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga, mana shu suyak chirib turpoq bo'lib ketgandan keyin kim tiriltiradi deb turib Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yuziga qarab otgan edi. Kim tiriltiradi buni deganida. Alloh taolo javob berdi. U bizga chirib bitgan suyaklarni kim ham tiriltira olur deb misol keltirdi-yu, ammo o'zini bir tomchi suvdan yaralganligi esdan chiqib qoldi. Ey Muhammad, ayting, u chirigan suyaklarni dastlab bir tomchi suvdan paydo qilgan zotni o'zi yana qaytadan yaratib qo'yaveradi. Ya'ni odatda bir narsani birinchi marta qilish qiyin. Bir marta qilib o'rganib olganingizdan keyin takrorlab qo'yishlik oson. Bir yangi mashinani yoki bir yangi bir kashfiyotni o'ylab topish qiyin. Endi topganingizdan keyin yana bir marta takrorlab qo'yish oddiy narsa. Alloh taolaga birinchisi ham, ikkinchisi ham oson. Suv yo'qib ketgan, suv chirib ketgandan keyin qanday tiriladi turib, insonni aql olmayotgan bo'lsa, bu insonning aqli nutfadan yaralgan paydana bir eslab qo'ysin. Nima edi u? Shundan murakkab bo'lgan, puxta yaralgan insonni chiqargan Alloh taolo suyak bo'lib ketgandan keyin qayta tiriltirishiga qodir emasmi? Bizni qiziqtirmaydi. Alloh tiriltiraman dedimi? Tamam. Biz iymon keltiraveramiz. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Alloh taolo bir narsani qilmoqchi bo'lsa, shunga bo'l dedi, tamam bo'ladi. Osmon yer vayron bo'ldi. Alloh yerni ham, osmonni ham yangitdan yaratdi. Yerni Alloh taolo mahshargoh qildi. Qur'onda shunday deydi Alloh taolo. Mana biz ko'rib turgan yer titilib yo'q bo'lib ketgandan keyin Alloh taolo boshqatdan yaratadi buni. Endi bu safar yaralishida tog'lari bo'lmaydi. Past balati bo'lmaydi. O'ydim chuqur bo'lmaydi. Likob singari tekis bo'ladi. Bu boshqa yer bo'ladi endi.
يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار البتة الله غالبدر و او yer boshqa yerga osmonlar o'zga osmonlarga aylanib qoladigan hamda barcha odamlar yolg'iz va qudratli Allohga ro'baro bo'ladigan kunda qiyomatda albatta intiqom oluvchidir. Osmon yangi, yer yangi, insonning yaralishi ham yangitdan bo'ladi. Hamma narsa yangitdan boshlanadi. Imom Buxoriy va Muslim keltirgan hadisda rasul aytadilar, odamlar qiyomat kunida oppoq, hech qanday pasporati bo'lmagan tep tekkiz yer üstü tırladılar. Palancı davlat çekerası, palancının üyü, palancının adırı, palancının devarı gidiyen gapi yok. Tekkiz, oppoq sahifadek, tekkiz oppoq yer üstü tırladılar. Zalike yevmun macmun lehun nas ve zalike yevmun meşhud. O gün, barcha adamlar toplanadigan ve hazır bulanadigan kün. Odam alayhissalomdan boshlab, balki undan burun nimaki yaralgan bo'lsa, qiyomat soatigacha kim yashagan bo'lsa, Alloh taolo hammasini bitta sur bilan o'ldirdi, endi ikkinchi surni nafqasi bilan qaytadan tiriltiradi. Qul innal avvalina val oxirin la majmu'una ila miqati yawmin ma'lum. Ey Muhammad, ayting ularga, albatta avvalgilar ham, keyingilar ham ma'lum kundagi belgilangan vaqtga shubhasiz kelguchidir. Kenge oyatni qaraymiz. Mana qabr haqida gaplashganimizda shunday bir narsalar o'tdiki, qabrga kirganga azob bor ekan. Endi qabrga kirmaganlargacha cho'kib o'lgan bor, kuyib kul bo'lib ketgan bor, hayvonga yem bo'lib ketgan bor, portlab chachilib ketgan bor. Ularga qanaqa muomala bo'ladi? Alloh taolo qodir zot. Aynama takunu yati bikumullohu jami'a. Qayerda bo'lmang, Alloh sizlarni hisob kitob uchun keltiradi. Kuyib kul bo'lib kulini to'rt tomonga chachib olsa ham, suvga cho'kib baliqlarga yem bo'lgan bo'lsa ham, hayvonlarga yitqichdagi yem bo'lib ketgan bo'lsa ham, Alloh taolo aniq aytayaptiki, qayoqqa ketsanglar ham hisob kitob gap kelib qo'yaman men dedi. Albatta Alloh taolo har narsaga qodir bo'lgan zot. Ve yevme nusayyurul cibale ve taral arda darizatan ve haşernahum felem nugadir minhum ahada. Allah subhanahu ve ta'ala o günde biz onlardan bir ortasını koymaya girdik. Hiç kim kalmaydı. Hiç kim kalmaydı. Bu adamlarda Allah cemleymen diye yaptı. Hala hayvanlara mı cemlemedi buradalar? Hayvanda hakkı kalmaya turgan payitte kendi kılıp insanını bendeni bende de hakkı olsun. وَمَا مِنْ دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ وَلَا طَائِرٍ يَطِيرُ بِجَنَاحَيْهِ إِلَّا أُمَمٌ أَمْثَالُكُمْ مَا فَرَّطْنَا فِي الْكِتَابِ مِنْ شَيْءٍ ثُمَّ إِلَى رَبِّهِمْ يُحْشَرُونَ Yerde sudralib yurgan har bir jonivor, osmonda qanot qoqayotgan har bir qush xuddi sizlar kabi jamoalardir. Kitobda keyin hammalari Parvardigori dargohiga to'planurlar. وَإِذَا الْوُحُوشُ xushirot. Vahshiy hayvonlar ham bir joyga to'planib qolgan paytda. Inson ham yig'iladi, jin ham yig'iladi, hatto hayvonlar ham birga yig'iladi qiyomat kunida. Imom Buxoriy va Muslim keltirgan hadislarda rasul aytadilar, odamlar qiyomat kunida qabrlaridan chiqib keladi, yalang'och, yalang oyoq, sunnat xatna qilinmagan holatda. Erkak, ayol, yalang'och, yalang'oyoq xatna qilinmagan holatda chiqib keladi. Shu hadisni Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytganlarida oshonamiz, yo Rasululloh, erkak, ayol bo'lsa, yalang'och bo'lsa, bir-birini avratlariga ko'zi tushib bir noqulay holat bo'lmaydi degan biroq, ey Oyisha, bu kun shunday bir dahshatli kunki, kishi g'amni kattaligidan yonida kim ketayotganligini ko'rmaydi. Uni erkak ayolligi emas, yonida biroq borligini ko'rmaydi. Likulli imrin minhum yawma idin sha'nun yughni. Chunki ulardan har bir kishi uchun u kunda o'ziga yetarli tashvish bo'lar. Agar mumkin bo'lsa lillahil masalul a'la, qorni og'riyotgan odam o'sha mo'jizaga yetib olguncha ko'ziga hech narsa ko'rinmaydi. Hech kim emas.
hech narsa ko'rinmaydi. Maqsad yetib olish, u hali u jazo balomas u. G'am kirib qolgan qalbi bilan qonniga. Shu g'amdan qutulishlik uchun hech kimni ham ko'rmaydi. Ehtimol ko'chaga yurganda kiyimiga qarar, bitamta odamni xafa qilib qo'yish edi, lekin g'am kirib qolgan paytda dunyoda jinday qonni og'rib qolsa hech kimni ko'rmay qo'yapti. Qiyomatda dahshat turgan paytda, jahannam ko'rsatilib qo'ygan paytda kishi yonida kim ketayotganligini ko'rmaydi. Ularning qo'rquvi mana shu holatga kelib qo'ygan edi. Nabi sollallohu alayhi vasallam sahih hadislarda aytadilar, xaloyiqlar yerdan tirilib chiqib kelar ekan, ular yalang'och bo'ladi dedi. Birinchi bo'lib kiyim kiyiladiganlardan Ibrohim Halilulloh bo'ladi. Alloh taolo anbiyo, siddiq, shahid va mu'minlarni boshqalardan ko'ra avval kiyintiradi. Ularni bu sharmandalik, yalang'och holatda turishligi ma'lum bir lahzalargina davom etadi. Alloh taolo birinchi bo'lib mana shularni kiyintiradi. Endi bandalarda tilishligi qanday bo'ldi? Xo'p, mahshargohga kelishdi. Mahshargohga kelishdi kofir musulmonlar. Kimisi kiyimli, kimisi yalang'och. Ularni mahsharda turishliklari dunyoda yashagan holatiga qarab turib har xil bo'ladi. Hamma bir xil turmaydi. Oqsoqollarimizga bashorat. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar, kim islomda turib soch soqol oqarsa, qiyomat kunida mana shu oqargan soch soqollari u uchun nur bo'ladi. Ya'ni kim boshqa hadisda Alloh yo'lida qarisa, Allohni deb, Allohni dini deb yashagan bo'lsa, mana shu din yo'lida soch soqol oqargan bo'lsa, albatta u uchun qiyomatda nur bo'ladi. Agar banda tavhidda tursa, buni mashaqqatiga chidasa, kufr keltirmasa, islomda qaragan bo'lsa, qiyomatda nur bo'ladi dedi Rasululloh. Islomda 80 yashagan kishini Alloh taolo azoblagani hayo qiladi degan hadislar bor payg'ambarimizda. Islomda 80 yil umr ko'rgan kishi islomda shirk keltirmay, islomda talabiga javob berib yashagan bo'lsa, Alloh taolo hayo qiladi bu bandani azoblagani deydi. Namozxon tahorat bilan yurgan mu'minlar ham o'zlariga bir xos ko'rinishda bo'ladi. Hadisni o'qishdan burun mana oxirgi hadis. Hammamiz ko'rganmiz. Ot bo'ladi, oyoq qo'llarini pastki qismi oppoq bo'ladi, peshonasida qashqasi bo'ladi. Nima hatto chiroyli bo'ladi. U ot qorami yoki boshqa rangmi? O'sha to'rala paychog'i oppoq, peshonasida shunday bir qashqasi bo'ladi, ziynat bo'ladi. Qiyomat kunida musulmon kishini tahorat olgan a'zolarida mana shunday nur taralib turadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Buxoriydan, mening ummatim qiyomat kunida tahorat asarlaridan peshonasi va qo'l oyoqlaridan nurlar chiqqan holda chaqiriladilar. Ya'ni bu ummat tahorat qilar ekanmi? Tahorata davomli bo'lar ekanmi? Peshonasidan nur, qo'l oyoqlardan nur chiqib turadi. Bu uning namozxonligini, tahoratda bo'lganligini va Muhammad alayhissalomga ummat bo'lganligini belgisi. Shuning uchun ulamolar aytadi, kim shu nurini doim o'zi bilan yurishligini xohlasa, doim tahoratli yursin deydi. Qiyinmi? Qiyinmi? Qiyin. Qiyin. Chunki qiyomatda nurga sabab bo'ladigan ishki, u oson bo'lmaydi u. Islomda qaysi ish oson, aytinglarchi? Qarab turadigan bo'lsangiz, islom bizga nimani buyurgan bo'lsa, albatta nafsimizga yoqmaydi haliga. Uyqudan turgan kelmaydi. Roza tutgan kelmaydi nafsda. Hajga borib qilangiz kelmaydi. Qiynanib topgan pulni bergiz kelmaydi. Jahlini tushish kelmaydi. Kechirib qo'yishni xolamaydi. O'zi imtihon bitta. Shu nafsinga yoqmagan narsani qilaverda. Demak, to'g'ri ish qilayotgan bo'lasan. Endi aksincha, nafsinga yoqqan ishni qilaver. So'ray nafsingiz nimani kusayapti. Shuni qilmay, demak, to'g'ri ish qilgan bo'lasiz. Kofirlar yalang'och holda turadilar. Keyinchalik ular ham kiyintiriladi, lekin ularning kiyimi yawma tubaddalul ardu ghayral ardi was samawati wa barazulillahi al-wahidil qahhar wa taral mujrimina yawma idin muqarranina fil asfad sarabiluhum min qatiran va taghsha wujuhahum an-nar. Albatta Alloh g'olibdir va u yer boshqa yerga, osmonlar o'zga osmonlarga aylanib qoladigan hamda barcha odamlar yolg'iz va qudratli Allohga ro'bara bo'ladigan kunda Alloh intiqom olguchidir. Ey Muhammad, u kunda jinoyatchi kimsalarni kishanlar bilan bog'langan holda ko'rasiz. Ularning kiyimlari qora moydan bo'lib, yuzlarini olov o'rab olgan bo'lar. O'tdan bo'lgan kiyim kiyadi ular. Ularda ham kiyimi bo'ladi. Hayotda qilib o'tgan ishlariga yarasha kiyim kiyadi ular ham. Xuddi musulmon kishi u kunda kiyim kiygandek.
Alloh subhanahu va taolo mana shu moydan bo'lgan kiyimni kiyib, olovni ichida qolishlikdan Alloh taolo hammamizga panoh bergan. Assalomu alaykum yurtdoshlar. Uzmigrant servis sizga o'zining xizmatlarini taqdim etadi. Agar siz Rossiya davlatiga kirishda qandaydir deportatsiya yoki zabrit olgan bo'lsangiz, kimga tekshirishni bilmay ikkilanib yuribmisiz? Albatta, bizda hamma ma'lumotlar garantiya asosida tekshirib beriladi. Agar sizda deportatsiya yoki zabrit bo'ladigan bo'lsa, qachon, kim tomonidan qo'yilgan, nima sababdan qo'yilganligi, qaysi statya bo'yicha qo'yilganligi, necha yil bo'lganligi hamma ma'lumotlar to'liq holatda taqdim etiladi va barcha ma'lumotlar o'zingizga Telegram yoki WhatsApp orqali o'zingizga jo'natib beramiz. Va shu bilan birgalikda deportatsiya yoki zabrit ochish imkoniyati bor yoki yo'qligini ham ko'rib chiqamiz. Qaytgancha Rossiyadan O'zbekistonga yoki da Tojikistonga, Qirg'izistonga aviabiletlar kerak bo'ladigan bo'lsa, eng arzon narxlarda biletlar ham sotib olishingiz mumkin.